Qo'ldan ketgan ixtiyor. Bu dunyoda kim erkin? Qarg'ish tekkan bir gap bor, odamlar nima derkin? Onam o'shandan qo'rqar, otam uxlolmay chiqar, meni ko'nglimni siqar, odamlar nima derkin? Gap so'zlarga yo'q majol, yurolmayman bemalol, yo'lim to'sar bir savol, odamlar nima derkin? Qo'shnim to'y deb to'ymaydi, yangi kiy deb qo'ymaydi, o'zgarmasam bo'lmaydi, odamlar nima derkin? Kambag'alni boy qilgan, qo'llarini loy qilgan, holimizni voy qilgan, odamlar nima derkin? Bu she'rni o'qishga o'qidimmi, odamlar nima derkin?